Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ersa kompaniyasining shifobaxsh bo'lgan shampunlar haqida yana bir ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Mana shunday bizada 300 ml shampunlarimiz bor. Mana kashtanovый Olivia shampunlarimiz. Undan tashqari mana bu sochlarga uchun aloe, bilasiz, aloe bu ekzema, psoriaz, boshda qichishish va qazoq bo'lganlarga juda ham yaxshi yordam beradi. Undan tashqari greypfrut vitaminlarga bor, sink tarkiblarida bor, soch yog'liqlariga juda ham mos keladi. Undan tashqari bo'yalgan sochlar uchun mana ramashkali shampunlarimiz bor. Bu hamma shampunlarimiz insonni sochlarini yaxshi parvarishlash, oziqlantirishga yordam beradi. Undan tashqari sochda ko'p jingalak bo'lib ketayotgan va to'kilayotgan bo'lsa, mana bunday chiroyli bo'lgan balzamlarimiz ham bor. Shuningdek, sochlaringizni turmaklashda yaxshi yordam beradigan soch gellarimiz ham bor. Mana bu ajoyib turmaklanishga juda ham yaxshi yordam beradigan. Agar sizda sochlaringizda juda ham ko'p to'kilishlar bo'ladigan bo'lsa, mana bunday Ersa kompaniyasining toniklari bor. Bu tonik juda ham qimmatbaho bo'lgan giyohlardan tayyorlangan. Bu sochingiz to'kilayotgan sochlarga shampundan keyin sepib qo'yiladi. Shuningdek, to'kilayotgan sochlar uchun yana bir nechta yog'lardan tashkil topgan mana bunday soch yog'i bor. Bu soch yog'imizni bemalol yuvilgan sochga surtib qo'yiladi, boshga ham massaj qilib surtib qo'yiladi. Buni nafaqat sochga, balki kiprikka, qoshga va soqol o'stirishga ham foydalansa bo'ladi. Barchangizga naturalniy, ekologik toza bo'lgan Ersak shampunlaridan va soch uchun qo'shimcha mahsulotlardan tavsiya qilib qolamiz.